Salom do'stlar. Sizlar bilan Boburboy kanali do'stlar. Bugun biz har xil droplar qilamiz. Qani ketdik. Birinchisi bu 20 blok. Qani ketdik. Hopalasini olamiz. Va dropimizni boshlaymiz. Ana bunday tashlaymiz. Bu juda qiyin bo'ladi. Mayli, hali 3 ta drop bor. 4 ta drop, 2 ta, 3 ta. 4 ta. 4 ta drop ekan. Endi bunisi 40 blok, 40 ta blok. Bitta sakrab chiqamiz. Mol. Lili sakrab. Juda qiyin bo'ladi. Voy, obunachilar bir to'la chiqib ketdik. Buni sindirmasa ham bo'lar. Hop. Bu 40 blokmi? 40 ta blok. Tushib ketdim. Tushib ketmayman. 40 ta blokdan tushib ketsa nima bo'ladi? O'lishim mumkin. Hop. Drop. Suli baqirmadi drop. What the endi to'rtta. Uchinchisiga qilamiz. Mana buni chiqib oldik. Yaxshi chiqib oldik. Bunisi nima bunday yo'q? Qilolmadik. Nega axir qilolmadik? Pauza qilib turaman chiqishga, chunki pauza havasidan. Mana buni chiqib oldik biz. Yo-mayo. Mashina zakrimiz yana bir bor. Buni qilolmasak keyingisiga o'tamiz. Hoppa. Qilolmadik, endi keyingisiga o'tamiz. Pauza qilib turamiz keyingisiga. Pauza. Obunachilarni sakraymiz. Mashtan o'ynab. Shome, men buni udaray. Ololmadim. Hurra, chiqinglar. Hurra, pauza nafi, keyingisiga pauza. Obunachilar mana chiqib oldim. Bu sizlar o'ylagandek drop emas. Bu undan qiyin. Sho'mayo. Markazga tushish kerak obunachilar. Yana bitta markaz bor. Bizda endi suli baqa. Ana obunachilar buni ham qilib oldik. Endi barchalar sog' omon bo'linglar. Hammaga xayr.